Boshlanib. Bemor Fayziyev Abbos, 29 yosh. Bemorga 4 yil oldin oldingi butsimon bog'lam artroplastikasi amaliyotini bajarganmiz. Hozirda mana transplantdan turish qoniqarli. Bu bemorda demak bioso'rlovchi shuruplar yordamida vint-vint usulida fiksatsiya qilingan transplantant vintlar so'rilish bosqichida deyarli so'rilgan. Bemorni demak klinik ko'rgan paytimizda ham bemorda hech qanaqa nostabillik belgilari aniqlanmaydi. Transplantantimizni demak turishi qoniqarli mana bog'lam. Bo'g'imda sinovit belgilari yo'q. Demak bo'g'im yuzasini tog'ay qavatlarini holati va menisklarning holati yaxshi, butun hammasi. Transplantant o'rni, vintlar o'rni so'rilgan. То есть vintlar so'rilgan shu mana. Bu demak son suyakdagi vint va bu katta boldir suyakdagi vint. Yon tomondan ko'rganda ham xuddi shu ma'lumot tasdiqlanadi. Vint so'rilib ketgan. Так. И дистальный qismi bu. Va biz qo'ygan transplantant. Aksial kesimda. Bemorga profilaktika uchun hozir davo choralarini, davo tadbirlarini tushuntirib beramiz. Rahmat. Uning emasda, to'g'ri emas. Mana. Oxirigacha, yo'q, oxirigacha. O'tiringda, o'tiring oxirigacha, turing, aha. O'tiring oxirigacha. To'g'ri o'tiring. Aha. Aha. Yaxshi. Endi qarang, to'xtab turing.